Obunachilar, bugungi videoda sizlar bilan man Asika. Bugungi videoda sizlar bilan Taxi Boss o'yinini zonasini o'ynab ko'ramiz. Bu o'yinda biza noldan kuchayishimiz kerak. Xo'sh, biza taksistlik qilamiz. Bu yerda bizadan katta odamlar ham bor. Mana bular urib ketyapti o'zicha. Bu mashinalarda hech kim bo'lmaydi, просто bizga xalaqit berish uchun shunaqa. Xo'sh. Bizani mashinamiz 102. 102ni olsak bo'ladi, chunki bizaniki 2 reytingi. Xo'sh. Orqaga. Obunachilar, videoni boshidan aytib o'taman, kanalga like, obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Agarda ko'proq kuniga 5 ta 10 tadan like va obuna kelsa, har kuni video chiqaraman. И nimaga? Bu yerga ekan. Ё-моё, aynan u yerdan mana bu yerga. Xo'p, mayli, mana bu yerda birliklar bor ekan. Jami 62 dollar berdi. 23 dollar bonus. Гражданин oldik yana. Xo'sh. Ish yerda ekan. Mana. Xo'sh, bular menga yordam beryapti. Ovrobliklarni yoniga yetyapti. Xo'sh, bu ham 62 dollar berdi. Voy, nimadir bo'ldi. Pul berish kerak edi, bermay qoldi. Xo'p, mayli. Xo'sh, mana bu yerdan kiramiz. Nimaga hammani joyi shu yerda? Xo'sh. Xo'sh, 60 dollar berdi bunisi. Собрать 1000 dollar berdi obunachilar. Yaxshi. Judayam zo'r. Xo'sh. Mana bu yerdan yana olamiz. Bunisi salgina uzoqroq ekan. 200 metrgina. Mayli, u ham yaxshi. Xo'sh, obunachilar. Deyarli bo'lgan ekanmiz, mana bu yerda ekan. Obunachilar, agar sizlar ham shu zonani o'ynab ko'rmoqchi bo'lsanglar, поиск degan joyiga Taxi Boss deb yozsanglar, lotinchada o'shanda chiqadi. O, bizga 178 dollar berdi. Juda ham zo'r. Xo'sh, obunachilar, yana bir nechta taksistlik qilsak 2000 dollar berar ekan. Mayli, qilamiz, biza qilamiz. Xo'sh, yana. Bunisi qayerga ekan? Привет, привет. Можете отвезти меня в центр? Короче. Ya, mana bu ham shu yerda. Xo'sh. Bo'ldi. Oho, 200 dollar. Xo'sh. Yo-mayo, mana bu yerda mashina bor ekan. Mana bu 107likni olaylik. Yaxshi. Orqaga va 160 metr ekan. Mana, brat, sizga ham keldik. Obunachilar, kanalga like, obuna tugmasini bosinglar, davay. Tezroq, tezroq, tezroq. Men kelib bo'ldim. O, limonli kafe. Ey, qani? Qayerdasan? Bratam. Taksi center. Mana ekan. Shu yerda ekansiz, brat. Nima anaqa qilasiz? Manimcha yaxshigina pul bersa kerak. Как дела? Хорошо. Я хочу несколько лимонов. Лимон час, брат. Пожалуйста, поторопитесь. Поторопитесь. Xo'p, mayli, mayli, mayli. Yaxshi. Yo, obunachilar, 850. Yaxshi, собрать 2000 yana. Keyingisida 5000 qilaylik, keyin yangi mashina olamiz. Mana buni olsam bo'lardi-yu. Xo'p, mayli, biroz siz tashlaymanda keyin biznesni olaman. Xo'p. Bu ham mana shu yerda ekan. Tak, qo'yamiz va bo'ldi. Rost qancha berasiz? $108 tur yo'qol. 1000? Nima? Nima qilaman mingni? Biroz siz ham shu yerda ekansiz. Siz ham kofe ichishga borasizmi deymanda. Chai limon super. Да, брат, машина. Давайте посмотри на автоматический. Будет осторожно. Sekinroq, брат. Neyse nafas. Nima balo? Nafas. Nafas olmay gapirasiz ekanu, брат. Utoniya remont. Antoniya deb qo'ymabdi, yaxshiyam. Yo-mayo, ana. Брат, tam yaxshigina pul berdilar. Mexanik. Mexanik. Yo-mayo. Брат, tezligimizga pul beradilar. Bizning tezlik kam. To'xtang. To'xtanglar. Sizlar buni adashtirib biron yoqlarga etib keyin joyiga yetib qo'yamiz. Da. Van qo'yadi, ana endi yetib qo'yamiz. Ну, нормально pul beradi degan umiddaman obunachilar. Xo'sh. What? $33 beraman deydi. Ay. No. Yaxshi. Kompaniyam ochildimi mani? Qaysi biri olamiz obunachilar? Dunyo bo'ylab sayohat qilmaymiz-ku biz. Dunyoni yarmida sayohat qilamiz. Mayli. Xo'sh, yer sharidagisini oldik. Mana $100 berdi. Nima bo'ladi u $100? Nimaga? Haqiqat yo'q bu dunyoda. Xo'sh. Reyting nechi? 2-1. Bu narsa nimaga? 82 mingmi? Qancha? 1530 so'm ekan. Qancha? Masalan 62 ming, 18 ming, bizada 7 ming pul bor. Obunachilar. Mingida 8 ga tushirib qo'ygan bizada deyapti. Ya menga unaqa kerak emas. 18 ming pul yig'aylik obunachilar. 18 ming yig'ib tez olamiz. Xo'sh, chiqamiz. Oppa. Tezroq. Oh my god. Xo'sh, yaxshi. Tak, mashinamizni taxlab qo'yaylik. Zavat bo'lib tursin. Nabir zavatni o'zimiz qilamiz. Hazillashaymi obunachilar. Sizlar kanalga like, obuna tugmasini bosinglar, iltimos. Xo'sh. Xo'sh, bizga kerak 2. 2 yoki 1, 2 yo 1. 2 yo 1. 2 1. Xo'sh, men birlarni oyim kelmayapti. Taksi center. Buradan shu-da, просто bizga ko'rinmaydi hali. Mayli, bularni olaylik. Lekin men ungacha uncha pul topolishim qiyin-da, nereal qiyin. Nihoyatda. Работник. Qatga urildim holi. Ana ikkiliklar ham paydo bo'ldi. Qali. Xo'sh, $160 muncha kam berasanlar. Mayli, nolimaylik obunachilar, borga baraka. Oh my god. Как дела? Хорошо. Central City, пожалуйста, хорошо. Ey, yo'qoley. Truck. It bo'lur, eshak bo'lur, aslo bo'lmas tiriki. Xo'sh. Yaxshi, obunachilar. Judayam zo'r. Obunachilar, xafa bo'lmanglar. Buni ikkinchi qismi ham chiqadi. Yo, nima sekin yuribsan? Taksi center брат. Nima aldaysiz odam? Aldaysan-ku. Гражданин. Nimaga birovlarni aldaysan? Xo'p, mayli obunachilar. Hazil o'z yo'liga. Xo'sh, biza taksichiligimizni qilishimiz kerak. Xafa bo'lib qolmasin. Так, bizga qancha berasiz, brat? 56 sekundda bordik. Mayli, kam berdingiz. Obunachilar, uni qaranglar. Eng oxiri 2,5 ming ekan. Bratlar, men 10 ming olib yuribman-u. Nima u? Nima? Xo'sh, obunachilar. Limon. Чай с лимоном. Так, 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 так. Oshxona qayerda? Mana shu yerdan. Mana shu yerdan. Hech kim olmagan. Hech kim осторожно demasin. Ha, kutaylikchi, kimdir zo'r chiqadimi? Qani, qani, qani. Chiqing, брат. Siz zo'rmi? Sizmi, sizmi? Chef zo'r. Ага. Я хотел пойти в старый город, пожалуйста. Брат. Boshqa davlatlarga ham ketasizmi deyman, a? Mayli, mayli, mayli. Sizlarda yo'q hamma pul o'zi. Ha, mayli, mayli. Xo'sh, keldik. Va tushing, brat. Qancha berasiz? $445. Mayli, rahmat sizga. 1,5 ming oldik. Xo'sh, obunachilar. Biz videoni shu yerda tugatishimizga ahd qildik. Obunachilar, kanalga like, obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Agar bir kunda 10 ta like yig'ilsa, ertaga video chiqadi. Hammaga xayr.